Jahonda axborot kommunikatsiya texnologiyalari orqali ijtimoiy tarmoq va platformalardan yosh va qari birdek foydalanmoqda. Biroq uning foydali tomonlari bilan bir qatorda jamiyat uchun zararli jihatlari ham yo'q emas. Internet orqali jinoyat sodir etish va fuqarolarga zarar yetkazish holatlari uchrayotgani barchaga ma'lum. Ichki ishlar vazirligiga qarashli Oqtosh bolalar oromgohida o'tkazilgan tadbir yoshlar o'rtasida kiber tahdidlarning oldini olishga bag'ishlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, dunyo bo'yicha internet foydalanuvchilarining 30%ini 18 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar tashkil etadi. Jahonda axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanayotganlar soni kundan-kunga ortib bormoqda. Agar internetdan to'g'ri va kerakli vaqtda foydalanilsa, ijodiy rag'bat beradi. Biroq bu imkoniyatlar bolalar uchun turli shakldagi jiddiy xavf va tahdid bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Ichki ishlar vazirligi kiberxavfsizlik markazi, Birlashgan Millatlar tashkilotining bolalar jamg'armasi, UNICEF bilan hamkorlik o'sib kelayotgan avlodni turli shakldagi onlayn xavf-xatarlardan himoya qilish maqsadida veb sahifa taqdimotini o'tkazdi. Tadbir doirasida turli musobaqa va tanlovlar ham tashkil etildi. O'tkazilgan tadbir UNICEF bilan hamkorlikda tayyorlagan, ya'ni bolalarni har xil tahdidlardan yoki boshqa ko'ngilsiz hodisalardan yoki internetdan to'g'ri foydalanishni o'rgatadigan, nafaqat bolalarni, balki ularning ota-onalariga ham foydali bo'ladigan o'sha SafeMe.uz web platformamiz va mobil ilovamizni taqdimoti bo'lib o'tdi. Bolalarimizni qanday qilib himoya qilish, ularga har xil yangiliklar yoki kerakli ma'lumotlar, nimaga kirish mumkinligi yoki nimadan o'zlarini himoya qilish kerakliklari haqida ma'lumotlar berib boriladi. Aholining katta qismini yoshlar tashkil etuvchi mamlakatimizda kiber tahdidlarning oldini olish va ularga qarshi kurashish muhim ahamiyat kasb etadi, deyildi muhokamalarda. Tadbir yakunida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan tavsiyalar ishlab chiqildi. O'tkazilgan turli tanlov g'oliblari munosib taqdirlandilar.